Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumaniga keldik. O'rtoqli 9,5 gektarlik katta yer sotilyapti. Hozir buni sizlarga ko'rsatib beramiz. Mana bu tarafdan ko'radigan bo'lsak, o'sha katta yo'l, betonka yo'li dedim. Xullas, katta yo'lni shundoqqina bo'yida bo'yapti. Yer maydonimizni beton zabor bilan to'liq o'rab qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Mana taraflari bilan o'ralib ketdi. Bizde hozir turgan joy do'stlar Angarri tepasi bo'ldi. Mana bu tarafta ham Angarri ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa Angardan 7 ta bor ekan va bundan tashqari qurilxona, xo'jayinlar uchun ofis, yana har xil xonalar bor. Mana bu tarafini ham ko'rsatib o'tamiz. Shu betonli zabor ko'rinmoqda. Mana shu o'ralgan polni territoriya o'ralgan. O'rtoqlar, bu joyimizni sotuvga qo'yilgan, telefon nomerini qoldiramiz. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni joy egalariga telefon qilib batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi.